Hali живой вес qo'ylar tortilyapti. Qoramol ho'kizcha tortilyapti. Живой вес 49-50 ta kilosi. Qo'zilar 2-2,5 deyapmiz qo'zilarni. 1600 so'mga oldi ikkovi bir joyda. Ha, 2000 deyapti. 17 dan qildimi? 17 dan qildi, beriladi. Bolali echkilar 2000 deyapti. Qo'zini qancha deyapsiz aka? Qo'y qancha bu? 2000 somon deyapti qo'zilarni. Echkilar qancha deyapsiz aka? Qancha deyapsiz? 28 deyapti, 21 qilyapti bozorda. 28 ekan aka, 21 qilyapti. Ikkovi nima? Birovini sen. Ha, birovi sarka ekan bu, katta sarka. Qancha deyapsiz aka? Ha? 18 deyapti. 18 ekan aka, bolali echki. Bu yerda ham echki ko'p ekan, 2000, 1800 har xil aytyapti. 1,5 ming. Qo'zlar qancha ekan aka? Qancha deyapsiz? 2,5. 2,5 ming deyapti. Qo'zlarni 2,5 ming deyapti.